ichki ishlar organlari xodimlari oldiga qo'yilayotgan vazifalarni samarali bajarilishi ko'p jihatdan malakali kadrlarga bog'liq. O'tkazilayotgan islohotlarning asosiy maqsadi ichki ishlar organlaridagi kadrlar kasb mahoratini, xizmat burchiga, vataniga sadoqatini oshirish, qat'iy tartib-intizomni ta'minlash, fuqarolar huquqlari va erkinliklarini ishonchli himoya qilinishi ta'minlashdan iborat. Bugun kunda ichki ishlar vazirligi tomonidan sohaga axborot texnologiyalari keng joriy etilib, tizimni to'liq raqamlashtirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shu jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ichki ishlar organlariga nomzodlarni qabul qilish, xodimlar bilan ishlash, ularning ijtimoiy ahvoli hamda tibbiy holatini doimiy o'rganib borishga mo'ljallangan Y nomzod, Y xodimlar bilan ishlash daftari, Y ijtimoiy himoya, Y med kabi elektron tizimlar ishlab chiqilib, sinov rejimida amaliyotga tatbiq etib kelinmoqda. Tadbir davomida mas'ul xodimlar tomonidan yig'ilganlarga ushbu elektron tizimlar bilan ishlash tartibi va afzalliklari to'g'risida batafsil ma'lumot berildi. Tizimni raqamlashtirishdan ko'zlangan asosiy maqsad shaxsiy tarkib bilan ishlash jarayonida ortiqcha ovoragarchiliklarga barham berish, adolatli, shaffof mexanizm yaratish hamda xizmat samaradorligini yanada oshirishdan iborat.